Agar sizda 30 dinor bo'lsa, siz millionersiz. Hozirgi videoda shu davlat haqida 3 ta ma'lumot aytib o'taman. O'ylashim bo'yicha uchinchisi undan oldingilardan ancha qiziqroq bo'ladi. Bahrayn pul birligi bu dinor. 1 dinor deyarli 35 ming so'mga teng. Bu degani bu dollardan taxminan 2,5-3 barobar ko'p degani. Endi tasavvur qilyapsizmi? Agar sizda 30 dinor bo'lsa, siz millionersiz. Ikkinchisi bo'lsa, o mana orqamda turgan egizak bino hisoblanadi. Bu egizak binolarning o'rtasida turgan generatorlar injenerlar tomonidan shunaqangi o'ylab chiqilganki, shu generatorlar orqali 15% elektr energiyani ishlab chiqara oladi. Bu degani bu bino o'zini o'zi boqyapti. Uchinchisi bo'lsa bu marvaridlar. Bu yoqda marvaridlarni terib chiqish alohida kasb yoki bir sport turiga kiradi desak ham bo'lar ekan. Bu marvaridlar asosida har xil tilla taqinchoqlar, bezaklar ishlab chiqarilar ekan. Marvaridlarni сортировка qilib, razmeriga qarab ularni kerakli joylarga ishlatishar ekan. Oddiy misol, mana bu uzukni ham mana ko'rsanglar bo'ladi, ichiga mana marvarid solingan. Shuning uchun bo'lsa kerak, bu yerda sun'iy marvaridlar ishlatish taqiqlanadi. Agar videoyimizdan bir dona bo'lsa ham foyda topgan bo'lsangiz, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Siz ushbu davlat to'g'risida yana nimalarni bilasiz? Kommentariyada kutaman.